Hammamiz ham ijtimoiy tarmoqlarda obunachilarimizni ko'paytirishga harakat qilamiz va bunda bizga nakrutka usuli yordam beradi. Hozir sizlar bilan O'zbekistondagi eng sifatli va eng arzon bo'lgan Nit SMM sayti orqali nakrutka urushini ko'rib o'tamiz. Do'stlar, saytda muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tib oldik va sizlarga ham ro'yxatdan o'tishni o'rgatmoqchiman va undan oldin bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu yerda referral bo'limi bor va referral bo'limiga kirsangiz, o'zingizning taklif havolangizni topishingiz mumkin. Ushbu taklif havolani videoning kommentariyasida qoldirishni unutmang va sizning referralingiz orqali kimdir ro'yxatdan o'tsa, sizga 10% pul qo'shiladi. Va yangi ro'yxatdan o'tayotganlar esa videoning kommentariyasidagi xohlagan referral havolangizga bosib, ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Va bu orqali, ya'ni zanjir usuli orqali bir-birimizga yordam bergan holda saytdan tekin foydalanishimiz mumkin. Albatta, ro'yxatdan o'tib olib, o'zingizni taklif havolalaringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. Saytdan ro'yxatdan o'tishga keladigan bo'lsak, videoning kommentariyasidagi xohlagan linkingizga bosib, saytga kirib olasiz va sizda ham xuddi shunaqa bo'lim chiqadi va mana bu yerdagi ushbu narsani bosib, ro'yxatdan o'tishga bosamiz. Va bu yerda o'zingizning ma'lumotlaringizni to'ldirgan holda ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Username'ga o'zimizdan xohlagan narsani yozamiz va bu biz uchun kerak, ya'ni yodda bo'lishimiz shart. Chunki biz hisobimizni to'ldirganimizda bizdan mana shu username so'raladi. Username'ga biror narsa yozamiz. Va bu yerda emailimizni kiritamiz va parol qismiga o'zimizdan parol o'rnatamiz va bu narsa ham yodimizda qolishi kerak. Chunki biz ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng, ya'ni yana kirish qismi ham bor, kirish qismida ham shu narsani qaytib kiritamiz. Va birinchisida qo'ygan parolingizni ikkinchisida ham ikkinchi marta takrorlab yozishingiz kerak va mana bu yerda bitta galochka qo'yib ro'yxatdan o'tishga bosamiz. Va shu orqali siz ro'yxatdan o'tib olasiz va mana bu birinchi qismiga boyagi username'ni pastga oxirda qo'ygan parolingizni kiritasiz va mana bu tugmani bosib kirib olishingiz mumkin. Do'stlar, saytdan muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tdik. Endi hisobni to'ldirish bo'limini ko'rib o'tamiz. Ya'ni hisobimizga pul tashlash. Bu yerda biz Payme orqali avto to'lov qilishimiz mumkin. Ya'ni pulimiz 15 sekundlar ichida hisobimizda ko'rinadi va bunga hech qanday inson omili qatnashmaydi. Agar sizda Payme bo'lmasa, adminga murojaat qilishingiz mumkin. Adminga murojaat qilish uchun Telegramdan ushbu profilga yozing. Endi hisobni to'ldirish uchun mana bu yerda kerakli summani kirgizamiz va to'lash bo'limiga bosamiz va bizni Paymega olib o'tadi. Mana ko'rib turibsiz, bizda avto to'lov va mana shu yerdagi o'tkazilsin tugmasini bosganingizdan so'ng boyaga kiritgan 10,000 so'm pulimiz saytga sразу o'tib ketadi va bu hisobimizda ko'rinadi. Hozir sizlar bilan saytning sifati, ya'ni tezligini tekshirib ko'rish uchun Instagram obunachi nakrutka urib ko'ramiz. Hozirda Instagramda eng arzon narx 1000 obunachi uchun 753 so'm va bu yerda profilimizdan link oldik. Hozir profildan link olishni ko'rsatib o'taman. Buning uchun mana bu yerdagi 3ta nuqtani tanlaymiz va QR kodga bosamiz. Shundan so'ng mana buni bir marta bossak, profilimizdan link olinadi. Bu yerda linkni tashladim va nechta kerakligini kiritaman. Va 753 so'm hisobimizdan ketadi. Buyurtmani tasdiqlashni bosib, yangi buyurtmaga bosaman. Zakaz muvaffaqiyatli berildi. Endi Instagram profilimizga kirib tekshirib ko'ramiz. Do'stlar, saytning tezligiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Profilimga hali kirishga ulgurmagandim ham, qarasam menga 100 ta uvidomlenya kelgan va profilimda 1000 ta obunachi tayyor turibdi. Bugun sizlar bilan Nit SMM, ya'ni O'zbekistondagi eng arzon va sifatli nakrutka saytdan foydalanib ko'rdik. Menimcha bundan arzon sayt bo'lmasa kerak, bo'lsa kommentlarda qoldirishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha.